Avvalambor assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Bugun xudo xohlasa azizlar, hafta kuniga chorshanba 5-avgust Qo'qon avtomobil bozoriga keldik va bu qismga qo'ldan kelgancha Cobalt'lardan syomka qilganmiz. Qo'ldan kelgancha syomka qildik. Bozorda egalar ruxsat berganlarni endi o'zidan so'rab syomka qilamiz. Bilasizlar, bittadan like bosib qo'yishni, kanalimizda mehmonlar albatta obuna bo'lishni esingizdan chiqarmanglar. Qanaqa avtomobil kerak bo'lsa kommentariya bilan nomni yozib qoldiringlar. 2018 dan boshlayapmiz, qora rangidan. Xo'p. ABS bor, konditsioner, 4-pokoleniya, metan gazi bor. Qancha yurdi aka? Probeg 500 mingdan ko'proq yurgan mashina ekan. Ushbu kanalimizga ham albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Bu ikkinchi kanalimiz. Bunga syomkalar qilib chiqaramiz kunda endi. 2018 500 mingdan ko'proq yurgan. Mexanika korobka ikkinchi pozitsiya. Kraskasi ikkita detal dedingizmi aka? Ikkita eshik. Ikkita eshik edi. Nech pul qo'yaylik aka narxini? 6,5. 6,5 ming kami bormi? Bo'lishi. Generalni chiqadi bunga. Xo'p, mashina bo'lsa kelishib olib qolaveramiz deyapsiz. Nasiyaga imkoniyat yo'qmi? Yo'q, nasiyaga. Xo'p, bo'ladi. Telefon raqamingiz? 90 343 67 77 raqamiga murojaat qilasizlar. 2018 navbatdagi Cobalt'imiz. Xo'p, mexanika ishqibozlari uchun bu ham 2018 ABS bor, konditsioner bor, 4-pokoleniya metanlari bilan. Yumshoq balon. Motor hadovoy korobka yaxshimi? Hamma hozir. Yurgani 254 ming. 254 ming yurgan 2018. Metanlari bor. 2018 mexanika korobka, 4-pozitsiya diskalar qo'yilgan. Nech pul qo'yaylik aka narxini? 8200 aka. 8200. Kraskasi qanaqa edi? Kraskasi Krillo. Xolosmi? Krilloda bitta petno bor. Bo'ldi, bitta Krillo to'g'ri, bitta petnos bor. 8200 kam bor. Kam bor aka. Hujjatlari ham bo'ladi? Bo'ladi. Nasiya savdogachi? Bo'ladi aka, kelishib qolsa chiqaradi. Bo'ldi, nomeringiz? 90 293 49 73 raqamiga aloqaga chiqasizlar. 2023 ga 24 navbatdagi Cobalt'imiz, 4-pozitsiyada avtomat korobka, 4-pokoleniya propan gaz qo'yilgan ekan avtomobilga. Xo'p, yurgani qancha aka? 54 ming. 54 ming yurgan. Shu balon. 54 ming kilometr bosib o'tgan, ichki holatlarni ko'ringlar, yaxshi. Gazi tabletkami yo kapsulami? Tabletka, zapas balonni o'rnida turadigan edi. Mana. Tabletka, propan gaz. Kraskasi? Toza. 54 ming yurgan 2023 ga 24 toza. Yumshoq baloni bor, propan gazlari bor. Nech pul qo'yaylik aka? 10,5 ming. 10,5 ming kami bormi? Kami bor. Kami bor. Gench ham chiqmaydi. Qildi bermaydi. 10100 gacha pul ko'rib. TCP'si beradi. Generalni bo'ladimi? Afalminda quvvasi. Nomga 300 shartini. Bo'ldi, telefon nomeringiz? 94 445 4951 raqamiga aloqaga chiqasizlar. 2013 navbatdagi Cobalt'imiz mexanika ishqibozlari uchun 390 ming kilometr bosib o'tgan ekan. Motor asotmi edimi aka? Motor asoti yo'q. Xo'p, salon 2 qilingan ekanda buni. Propani bor. Zavodskoy balon. Salon holatlarini ko'ringlar mana. 1-2 qilingan ekan salonlar. Gazi tabletkami aka? Propani bor. Propan zapas balonni o'rniga tushadiganmi? Bo'ldi, kraskasi qayerda? Kraskasi Corolla Krillosda bor, kapotda o'zgan. Corolla Krilloda plus kapotda bor. Nech pul narxi aka? 5,5 ming. 5,5 ming kami bormi? Yo'q, bo'ladi. Bo'ladigani. Generalni chiqam? Yo'q, qo'yaman, nomlariga aytdim. Bo'ldi, nomeringiz? 33 544 0115 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Navbatdagi Cobalt'imiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan oqidan. Mexanikami, avtomatmi? Mexanika. Mexanika yevro ekan-a? Ha, 2 euro. 2 euro. Ekonomizeri bor, ABS bor, konditsionerlari bor, diska qo'yilgan. Salon holatlarini ko'ringlar. 235 ming yurgan 2017 mexanika korobka. Gazi qanaqa buni aka? Metan. Metana 90 talik.
keling. 2017 235 ming yurgan mexanika korobka. Kraskasi qanaqa? Plastik toza. Toza. Necha pul qo'yilyapti narxini? 8200. 8200 kami bormi? Kam bor. Kami bor. Hujjatlari nima bo'ladi? Daverni chiqaradi. Daverni chiqaradi, ha? Bo'ldi. Bermaganingiz bo'lmadimi Obod aka? Buni 77 ga beraman. 7700 gacha pul ko'ryapti. Telefon raqamingiz 90lik 90lik 293 293 49 49 73. 73 raqamiga aloqaga chiqasizlar. 2025 navbatdagi Cobalt'imiz nimalar qilingan bunga? Propani bor. 4-chi pokoleniya propan qo'yilgan. 12 ming yurdi endi. 25 top toza. 25 top toza. Salon holatlarini ko'ringlar mana. 12 ming yurgan. Propan gazlari bor. 2025 toza. Toza. Necha pul qo'yaylik buni? 12 ming o'tib berasiz. Generalni chiqaram. Ha, generalisi bor. Aha. Variantga sotmayapsizmi? 9 ming puli bo'lsa 2 oygacha beraman. 8-9 ming puli bo'lsa rayonga 2 oygacha kelishiladi. Xo'p, barter bor-a? kelishamiz. Barter kelishiladi. Nomeringiz 97 97 955 955 09 09 70. 70 raqamiga aloqaga chiqasizlar. 2023 navbatdagi Cobalt'imiz qancha yurdi bu? 222 ming yurgan ekan. 2023. Xo'p. Bu ABS yo'qdan ekan, metan gazlari bor. Yumshoq balon. Salon holatlari mana 4-pozitsiyada 200 qanchami yurgan ekan. Bu probegni noto'g'ri ko'rsatar ekan, lekin o'zi egasi to'g'risini aytdi. Nima sababdan qaytarilganini bilmadim. Metanlari bor. Kraskasi qanaqa aka? Toza. Narxi necha pul? 9900 qilib beramiz. 9900 qilib berasiz. Generalni chiqam? Bo'laveradi. Nasiyaga bermaysizmi? Yo'q, bank qilib beramiz. Bo'ladi. Mashinaga barter bor-a? Bor. Nomeringizni aytib berasiz. 91lik 91lik 694 694 31 31 31 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Chaqirayman. Lasetti 1.6 ishqibozlari uchun azizlar, 2013 navbatdagisi 1.6 avtomat korobka bu. ABS konditsionerlari bor, metan gaz qo'yilgan. Yurgani qancha ekan buni? 300 ming yurgan ekan. 300 ming yurgan, mana avtomat korobka. Ichki holatlarini ko'ringlar. 300 ming yuribdi. O'rindiqlari isiydi. Metan gazlari bor. 1.6 ishqibozlar uchun 2013. 2013 1.6 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Kraskasi qayerda ekan buni aka? Kraskasi shu tarafida. Ketmoqlari. Bir tarafidanmi? Narxi necha pul aytyapti? Narxini 5800 dan tushib beramiz. 5800 dan tushib beriladi. Generalni bo'laveramkan aka? Faqat naqd pulmi? Naqd. Nomersigini qo'yib qo'ysa bo'laverami? Nomermi? Hozir nomer aytaman. Bo'ldi. Azizlar 2013 1.6 3-chi pozitsiyada ekan bu. 91 Lyuki yo'g'idan ekan. 91lik 155 155 0057. 0057 raqamiga aloqaga chiqasizlar azizlar. Lasetti 1.8 qatoridan davom etamiz azizlar. 2012-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Lasetti'miz 2-pozitsiyada mexanika korobka. Bosib o'tgan masofasi 433 ming kilometr bo'libdi. ABS bor, konditsionerlari, metan gazlari bor. Motor hadovoy korobka yaxshimi aka? Rasoti yo'q. O'zingizlar kelib tekshirib olasizlar. Polniy shuma izolyatsiya qilingan ekan. Ichki holatlarni ko'ringlar mana. Yaxshi. Metanlari bor. 2012 Lasetti 1.8 433 ming yurgan mexanika. Kraskasi 30% chiqadi. 30% chiqadi. Old orqalari butunmi aka? Ha, ko'rsatib ustaslar. Necha pul qo'yaylik aka? 5,5 ming ozroq o'tiramiz. 5,5 mingdan ozgina o'tib beriladi. Hujjatlari-chi? O'zimiz nomimiz Generalni qilib berasizlar. Nasiya savdo yo'qmi? kelishamiz. Kelishlar. Telefon raqamingiz 91 91 141 141 67 00. 67 00 raqamiga aloqaga chiqasizlar azizlar.
Lacetti 1.8 qatoridan davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, navbatdagisi 3-pozitsiyada avtomat korobka. Qancha yurdi bu aka? 287 ming kilometr bosib o'tgan avtomobil. Motor korobkada ishi yo'q, metan gazi bor, ABS, konditsionerlari bor. 4 ta ishi shuman izolyatsiya qilingan. Salon holatlari mana. Avtomat korobka. Gazi metani aka buni. Yurgani qancha dedingiz? 287 ming yurgan 2009 Lacetti 1.8 avtomat korobka. Kraskasi? Kraskasi 4 ta detal. Grilada, kaportli. 4 ta detalda. Aka narxini yaqinroq qilib necha pul qilib berasiz? Narxini 4300 kami bor. 4300 kami bor. Mabodo bermagansiz bo'lmadimi sir bo'lmasa? 308 ga bermayman. 3800 gacha pul ko'rdi. Generalni qilib berasizmi? Bor, 300. Xo'p, nasiya savdo chiqarmayapsiz? Kelishamiz. Kelishlar. Telefon raqamingiz 33 009 23 23 raqamlariga murojaat qilasizlar. Lacetti 1.8 qatoridan davom etamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan, navbatdagisi. Xo'p, ABS konditsioneri, gazlari bor. Valanti berilammi? Kelishsa beraveram. Hech puli borga? 2000 puli bor bo'lalarmi? Sobirjon gaplashadi qolganmi? Aka 13 ta yurgani qancha? 94. 94 mi yurgan? Saqlangan ekan, 94 mi yurgan, ikkinchi pozitsiya ekan. Kraska toza. Gazlari bor. Gaz 4-paketliga. Propani bor. Xo'p, 94 mi yurgan 2013 mexanika toza Lacetti 1.8 2013. Nech pul qo'yali aka? 7200. 7000. Kami bormi bo'lishim? Tushib beramiz. Tushib beriladi. Generalni chiqarib chiqmaydi? Generalni. Любой chiqadi. Xohlagan hujjat bo'laveradi. Telefon nomeringiz 94 94 008 008 42 47. 42 47 raqamga murojaat qilasizlar. Bozoringiz bersin aka. 2013 94 ming kilometr bosib o'tgan ekan azizlar.